Ot kişnegen akşam. Tağay Murat. Biraderler, hem soyamız Qulmat Polvon bozorlab keldi. Mayiz sotib keldi. Devorimizdan avaylab bo'yladim. Narx-navoni so'radim. Qani polvon, dedim. Mayiz qanchadan bo'ldi? Polvon qo'llarini ko'ksi barobar qildi. Kaftlarini katta-katta ochdi. 10 barmog'ini yoyib ko'rsatdi. Og'zini to'ldirib. 10 so'm, dedi. Yo'q, ey. Chinim, 10 so'mdan bo'ldi. Mayizingiz bo'lsa armonda qolmang. Mayiz bizda borda. 6 xalta. Saratonday sariq mayiz. Qo'chqorday o'g'illarim bor. Katta bo'lsa otning tarlonini minaman deyapti. Mayizni shularning to'yiga bosib yotibman. Bu qish kuchim yetmaydi. Kelasi qishda katta to'y beraman. Nasib bo'lsa. Shanba oqshomi ombordan 1 xalta mayiz sudrab chiqdim. Supadagi gilamga yoydim. G'alvirda elab-elab changdan pokiza yetdim. Subhi sodiqda tarlon bilan bozorladim. Qizil suvga dohil bo'ldim. Daryodan kechib o'tib yuqoriladim. Mol bozori oldida tevaragi sim bilan o'ralgan yer bo'ladi. Bozorlab keluvchilar ot ulovlarini ana shu yerga bog'lab qo'yadi. Tarlonni da shu yerga bog'lab qo'ydim. Mayizimni orqalab bozor oraladim. Dimog'im mantiq hidini tuydi. Bukilib-bukilib yurdim. Pusht, pusht deb yurdim. Bozorchilar qatoridan joy oldim. Mayiz xaltamni ochdim. Mayizimni maqtab-maqtab o'tirdim. 10 so'mdan pastga tushmadim. Chipor galstukli bir odam mayizimni kaftiga olib ko'rdi. Salmoqlab-salmoqlab ko'rdi. Sal tushing, dehqonsiz-ku, dedi. Nima? Dehqon mayizni ko'chadan topib oladimi? Dedim. Tog tutgan noz ne'matni 10 so'm deb o'tiribsiz, ha? Noz ne'mat degani dehqonning peshona teri degani. Ko'p minnat qilmang. Shusiz ham oy bitsa ham, kun bitsa ham dehqonga bitib yotibdi. Bitadi-da, us boshlaringdan tortib yegan ichkanlaringgacha dehqonning peshona teridan kelyapti. Idorada o'tirib qog'oz qoralaganlaring bilan osmondan yeydigan yo kiyadigan biror nima tushmaydi. Dehqon topganining 90%ini sizlarga jo'natib, qolgan 10%nigina o'zi yeydi. Chipor galstukli odam unday desa bunday dedim, bunday desa unday dedim. Ish qilib galstuklikdan qolishmadim. Birodarlar, sochim bo'lmasa-da tarog'im tillodan. Qaradim, qaradim. Savdoning maquli bo'lmadi. Bore, 7 so'mdan bo'ldi, deb yubordim. Shu zahotiyoq bir mayiz jallob dikonglab keldi. Ko'tara savdo qilib olib ketdi. Xaltamni tizzamga urib qoqdim. Buklab-buklab qo'ltig'imga qistim. Bozor oralab bozorlik qildim. Noz ne'matlar oldim. Jidaga boshqorong'i ayolimizga Xorazm jidasi oldim. O'g'illarimizga xo'roz qand, qog'ozida kuchugi bor qand, teshik kulcha oldim. Barini xaltamga solib, choyxonaga yo'l oldim. Ostonadan ichkari mo'raladim. Choyxona to'la odam bo'ldi. Choyxona havosi dim bo'ldi. Nafasim qaytib ketdi. Tashqari so'rilarda da odam mo'l bo'ldi. Birovlab sanasa yuzlar bo'ldi. Xaltamni so'ri ustuniga suyab qo'ydim. Bo'sh joy izladim. Bir odam turib ketdi. Joyi bo'shab qoldi. Xaltamni oldim. Yaqinimdagi odamga. So'raganlarga bu joy egalik deng, dedim. Choy bilan kulcha olib keldim. Ko'chaning narigi yuzda bir sermo'ylov odam katta qozonda baliq qovurdi. Ana shu mo'ylovdan 2 kilo baliq olib keldim. Chordona qurib baliq tushirdim.
Baliq serqiltiq bo'ldi. Xo'p, xunob qildi. Shunda burchak so'rida ikkita militsioner paydo bo'ldi. Og'zimdagi og'zimda, bo'g'zimdagi bo'g'zimda qoldi. Ko'nglim aynidi, ishtaham buzildi. Ko'rmayinda, kuymayinda dedim. Chappa burilib o'tirib oldim. Tag'in o'shalar bo'lsa-ya deya hadiksiradim. Ko'z qirim bilan qarab-qarab oldim. Yo'q, ular emas. Boshqalar bo'ldi. Shu vaqt bozor darvozasi tarafdan ovozlar keldi. Ushla, o'g'rini ushla, dedi ovozlar. G'uch-g'uch odamlar orasidan bir bola chopib chiqdi. Ketidan bir beqasam choponlik odam quvib keldi. Bola ko'chani kesib chopdi. Yuqoridan kelayotgan qizil mashinaga bel bo'ldi. Mashina shiq etib toyib kelib to'xtadi. Bola o'zini yo'lning berigi betiga otdi. Qop-qora suvli arqa shaloplab tushdi. Loy bo'lmagan yeri qolmadi. Quvib kelayotgan odam mashina ketidan o'tdi. Bolaning loy yoqasidan juftlab ushladi. Bola tipirchiladi, ammo beqasam choponlik changalidan chiqa olmadi. Beqasam choponlik bolaning oyoqlariga qo'shib, qoqib yerga yumalatdi. Pulni chiqar, qani pul, dedi beqasam choponlik. Men emas, dedi bola. Sen, qo'lingni kissamda ushladim-ku. Yaxshilikcha chiqar, bo'lmasa eningni uchqurg'ondan ko'rsataman. Men emas deyapman-ku. Unda o'zim topaman. Tort qo'lingni. Mana u kissangni ko'rsat. Yo'ldan o'tkinchi ketkinchilar oyoq ildi. Choyxonadagilar borib qaradi. Tumonat odam bo'ldi. Men so'rida tik turib qaradim. Beqasam choponlik bolaning kissasini kovladi. Qo'yniga qo'lini tiqdi. Qo'ynidan bir dasta pul oldi. Bolaning tumshug'iga olib bordi. Bu nima? Enangni qalinimi? Dedi. Bola boshini yelkalari ichiga oldi. Yuzini loy kaftari bilan pana qildi. Beqasam choponlik bolaning quloq chakkasiga quloch kashlab soldi. Bola balchiq suvga shalob etib tushdi. Beqasam choponlik bolaning yoqasidan juftlab ushladi. Suvning oqishiga qarab sudradi. Senga kissavurlik qilishni ko'rsatib qo'yaman. Yur melisaga. Bola oyoqlarini tiradi. Gavdasini orqasiga tashladi. Shu vaqt olomon orasidan ikkita novcha bo'z bola sug'urilib keldi. Ikkovining da sochlari yelkasida bo'ldi. Ust boshlari badanlariga chippa yopishib turdi. Botinkalari tovoni ot tuyog'iday, ot tuyog'iday qalin-qalin bo'ldi. Bo'z bolalar beqasam choponlik ketidan keldi. Bir bo'z bola beqasam choponlik tirsagidan ushladi. Beqasam choponlik bolani qo'yib yubordi. Ketiga qayrilib qaradi. Shunda bo'z bola beqasam choponlik iyagiga quloch kashlab bir urdi. Beqasam choponlik zuvolasi pishiqlardan bo'ldi. Ketiga gandiraklab bordi. Ammo yiqilmadi. Olomon haybarakallachi bo'ldi. Ur, sol tumshug'iga. Ur, musht turganda muomala nima kerak? Beqasam choponlik bir bo'z bolani qo'sh qo'llab bir urdi. Bo'z bola chalpak bo'lib tushdi. Omon turgan bo'z bola beqasam choponlik ketidan keldi. Biqiniga sozlab bir tepdi. Beqasam choponlik enkaydi. Biqinini ushlab enkayib qoldi. Olomon haybarakallachi bo'ldi. Ur, kalla qil, kalla! Shunda maydagina bir qora kuchuk vangillab chopib keldi. Keldi-yu beqasam choponlikni urayotgan bo'z bola butiga yopishdi. Bo'z bola kuchukka oyog'ini sermadi. Kuchuk ketidan sermo'ylov baliqpas chopqillab keldi. Kuchugini urishib oldiga solib haydab ketdi. Chalpak bo'lib yiqilgan bo'z bola joyidan sapchib turdi. Beqasam choponlikni tepa ketdi. Loyga belanganida qo'shilib tepdi. Bo'z bolalar ko'zlariga qaramay tepdi. Beqasam choponlik yuzlari burishdi. Bir ichini, bir biqinini ushladi. Keyin yerga cho'k tushdi. Men olazarak bo'ldim.
Tevarak atrofimga alangladim. Burchakda o'tirgan militsionerlarga qaradim. "Ay, ana ularni oracha qilinglar, ay!" dedim. Militsionerlar parvoyi falak bo'ldi. Beg'am-beg'am choy ichdi. Boshlarini sarak-sarak etdi. "Bizga aloqasi yo'q," dedi. "Bu yer boshqa birovning uchastkasi. Bizning uchastkamiz vinzavod tarafda," dedi. Olomon yakun yasadi. "Tamom! Nakdaun!" Yo'q, tamom bo'lmadi. MTRK audio kitoblar. Beqasam choponlik cho'kkalab o'tirdi-o'tirdi-da birdan sapchib turdi. Biqiniga tepgan bo'zbola yuziga kalla qildi. Bo'zbola yuzlarini kaftlari bilan yopdi. Xiyol enkaydi. Barmoqlari orasidan qon sizib chiqdi. Shunda birovi kaftiga bir qora nima qo'ydi. Shu qora nima bilan beqasam choponlikning peshonasiga quloch kashlab bir urdi. Beqasam choponlik: "Vah, o'ldim a!" deya baqirdi. Peshonasini ushladi. Taltangladi, gandirakladi. "Ana yiqilaman, mana yiqilaman," dedi. Kalla yegan bo'zbola turgan joyida sapchib, beqasam choponlikning ko'kragiga tepdi. Beqasam choponlik bargday uchib tushdi. Qo'llarini yonlarga yoyib qimirlamay qoldi. Bo'zbolalar beqasam choponlikni o'rtaga olib tepdi. Oyoqlari ostiga olib tepdi. Ko'zlariga qaramay tepdi. "Birodarlar, ezilib ketdim. Ich-ichimdan ezilib ketdim. Jonim xalqumimga keldi. Alam ham armon bilan burchakka qaradim. Yo'q, militsioner yo'q. Tevarak atrofga alangladim. Militsionerlar oldinma keyin bo'lib, choyxona yonilib, pisib-pisib ketyapti. Qahr bilan, nafrat bilan so'ridan tappa tashladim. Beqasam choponlik bilan bo'zbolalarni oracha qilayin dedim. Olomonni quloqlarim bilan yorib, o'rtaga kirib bordim. Bir bo'zbolani bilagidan qo'shqo'llab ushladim. Ketiga sermab yubordim. Bir bo'zbolani sochlaridan g'ijimlab ushladim. Sochlaridan chetga tortdim. "Iymoning kuygurlar, bir mo'min bandani o'ldirasanmi?" dedim. Sochlarini g'ijimlab turganim yulqindi. Bo'lmadi. Tag'in yulqindi. Yana bo'lmadi. Keyin chotlarim orasiga o'xshatib bir tepdi. "Birodarlar, orachiga 6 tayoq." Esankirab qoldim. Dovdirab qoldim. Jon shirinda, jon achig'ida qo'lim yuzasi bilan bo'zbola ko'zlarini oralatib bir soldim. Bo'zbola chinqirib yubordi. Shu vaqt mashina ovozi eshitildi. Katta ko'chadan bemorxona mashinasi keldi. Olomon o'zini chetga oldi. Ko'cha yuzda to'p bo'ldi. Mashinada o'tirgan oq kiyimlik odam ko'zoynagi ustidan qaradi. Sulayib yotgan beqasam choponlikni ko'rdi. "Nima bo'ldi bunga?" dedi. "Xo'rligim kelib, yig'lab yubordim. Bechorani qarang. Ular uchov bo'lsa, bu bechora birov bo'lsa," dedim. "Tushunarli. Dam olish kuni deb o'zidan ketib qolmay kamroq ichsin. Buni olib keting, birodar, o'lib qoladi. Bizning zakazimiz bor. Boshqa skoriy pomoch chaqiringlar. Ketdik, haydang." Bemorxona mashinasi shunday oldimdan o'tib ketdi. Ketidan qarab qoldim. Keyin qoniga belanib yotgan beqasam choponlikka qaradim. Qaradim, qaradim. "Birodarlar, o'pkam to'lib keldi. To'lib, to'lib keldi. Yenglarimga yig'ladim. Choponimning yoqalariga yig'ladim. O'ngullarimga yig'ladim. Olomonga alangladim. Ay, birodarlar, bir bechora inson shunday o'lib keta bersa yaxshimi? Uyida bola baqrasi bordir," dedim. Birov ovoz berdi. "Tanishingiz bo'lsa olib keting," dedi. Shunday ko'cha yuzda turgan maydagina mashina xo'jasiga ilandim.
bir amallab ko'ndirdim. Beqasam choponlikni yelkasidan sudrab keldim. Quchoqlab ko'tarilib, mashinaga soldim. Yerda shalvirab qolgan oyoqlarini ichkari oldim. O'zim qabatida o'tirdim. Bir qo'lim bilan bilagidan ushlab oldim. Birov endi kelib, shu yerdagilardan so'radi. "Nima bo'ldi, a? Nima bo'ldi?" dedi. "Zo'r tomosha bo'ldi. Uchchalasi bittasini shunaqangi soldi. Paq, paq. Knockdown." MTRK audio kitoblar. Beqasam choponlikni bemorxonaga olib jo'natdim. Bemorxona beqasam choponlikni olmadi. Oppoq kiyimlik bir ayol, "Bu sudebni ish," dedi. Militsiyaga sim qoqdi. Bir militsioner kelib, beqasam choponlikni aylantirib ko'rdi. Suratga tushirdi. Daftar to'ldirdi. Keyin meni so'roq qildi. Zot makonimni so'radi. O'zimni aytib berdim. Militsioner yozib oldi. Undan keyin nima bo'ldi deb so'radi. Men oqizmay, tomizmay aytib turdim. Militsioner yozib bordi. "Hozircha bo'shsiz. Keyinchalik uchastkavoyingiz orqali chaqiramiz," dedi. Mashina xo'jasiga 3 so'm uzatdim. U olmadi. "Qulluq, qulluq," deb ketdi. Choyxonaga qaytib bordim. Bozorlik xaltamni qaradim. Yo'q. So'ri ostini qaradim. Yo'q. Bozorlik xaltam yo'q. Choyxonachidan so'rab surishtirdim. "Mabodo bizning xaltamizga ko'zingiz tushmadimi?" dedim. "Yo'q, a, ko'zim tushmadi, a," dedi choyxonachi. "Shunga ko'zim tushmadi, a. Qanday? Beqasam choponlik oshnaginangiz qanday?" "Bir balo qilib joylashtirib keldik." "Iya, iya, iya." Choyxonachi angrayib qoldi. Yuzlari bozardi. Qo'llarini etagiga artdi. Fotiha o'qimoqchiday kaftlarini hozirlay boshladi. "Bandachilik qildimi, ha?" dedi. "Voy bechora ey. Voy bechora." "Yo'q, ey, bemorxonaga joylashtirib keldik, deyapman." "Eha, shunday deng. Bozor oralab boshqatdan bozorlik qildim. Barni belbog'imga tugib oldim. Tarlonimiz oldiga bordim. Tugunimni egar qoshiga ilib oldim. Darvoza oldida o'tirgan cholga bir so'm uzatdim. O'zimga o'zim oq fotiha berdim. Otlanib bozordan qaytdim. Birodarlar, osmondan tushganday bo'lib qoldim. Dunyoni endi ko'rayotganday bo'lib qoldim. Va dariqo, shunday kunlarda bo'ladi. Bosgan qadamimiz ketimizga ketadi. Jamiki ishlarimiz chappasiga yuradi. Omad deganlari salomini da bermaydi. Og'zimizdagi oshimizni da oldirib qo'yamiz. Birodarlar, nasib etsa kelar shomu Iroqdan, nasib etsa ketar qoshu qaboqdan. Xurram soliqchining ko'pkarisida shunday bo'ldi. To'daga kira olmadim. Kirsam, uloqni ola olmadim. Bordi-yu olsam, birov yo qo'limdan yurib ketdi, yo yerga tushib ketdi. Taqimimdagi uloqlarni da oldirib qo'ydim. Birodarlar, davlatda egiz-egiz, mehnatda egiz-egiz. Tarlon mendan hayron bo'ldi. Men tarlondan hayron bo'ldim. Unday qildim bo'lmadi. Bunday qildim bo'lmadi. Puf sasir deya ketib qolmoqchi da bo'lmadim. Yana tag'in shaytonga hay berdim. Elan qarang keldim. Endi ketmayin dedim. Tarlonni qamchilab-qamchilab to'daga soldim. Otlar g'ij-g'ij bo'ldi. Osmondan telpak tashlasa yerga tushmadi. To'dani yorib uloqqa keldim. Uloqqa har alvonda uzaldim. Qo'lim yetmadi. Yanada uzalgani otlar qo'ymadi. Quyuq changda ko'rib turdim. Bir qo'l uloqni ushladi. Shunda tarlon uloqni o'ng tuyog'i bilan tappa bosib qoldi.
tarlon buni ilkisdan qilmadi. Yo'q, bilib ko'rib qildi. Uloqni bergisi kelmadi. Uloqqa havoyilarcha yopisha berish tarlonimiz joniga tegdi. Tarlon uloqqa tashna bo'ldi. Men qamchi sopidan tishladim. Tarlon qopqog'iga shapatiladim. Tarlon boshini sarak-sarak etdi. Tevaragidagi otlar boshini o'zidan xolislatdi. O'zga kenglik yaratdi. Erkinlik yaratdi. Keyin tarlon old tizzalarini bukdi. Uloq oldida cho'k tushdi. Tarlon uloq oldida cho'kkaladi. Quyuq changda ko'zlarini arang ochdim. Tarlon ko'kragi oldida yotgan uloqni qo'sh qo'llab ushladim. Panjalarimni botirib ushladim. Tarlon ko'z qiri bilan qarab turdi. Barini ko'rib turdi, bilib turdi. Uloqni mahkamlab ushlaganimga amin bo'ldi. Shundan keyin bir silkinib tizzalaridan turdi. Sonsiz otlar poylab turgan oldiga emas, yo'q, ketiga tisarildi. Ketiga tis bo'lib to'dadan sug'urildi. Ochiqlikka chiqib olib, birdan oldiga burildi. Joydan zarb bilan uchdi. Yelday uchdi. Ko'rganlar ko'rib qoldi, ko'rmaganlar armonda qoldi. Tarlon qoralik chuqurchani yonlab keldi. Uloqni taqimimdan tashlab yubordim. Qo'llarimni ko'tarib chopib ketdim. Ammo bakovul ovozdan darak bo'lmadi. Hayron bo'ldim. Qoralik joyga qaytib keldim. Chuqurchaga qarab, tars etkazib tizzamga urdim. Uloq chuqur ichiga emas, labiga tushibdi. Alamimdan arazlagim keldi. Barchaga, inchunun bakovulga eshittirib aytdim. Biz ketdik. Bizga qachon haq berilib edi-da, endi beriladi, dedim o'zimcha. Ko'pkariga qo'l siltab jo'nadim. Tarlonni tars-tars qamchiladim. Ketdik, tarlon, ketdik. Odamlar biz sag'irlarga qayishmaydi, dedim. To'dadan olislab bordim. Tarlonni tag'in tars-tars qamchiladim. Ketdik, tarlon, ketdik. Bizning kallamiz kal. Biz kallarga haq yo'q, dedim. Ketimga qayrilib qaradim. Uzangi yo'ldoshlarim yo'ldan qayrar deya umidlandim. Tarlonni imillatdim. Tag'in o'g'irilib qaradim. Izimdan birov da kelmadi. Devorda tizilib o'tirgan tomoshagoylarni yonlab yurdim. Birovi yo'ldan qayrar deya o'yladim. Shuncha odam oldidan o'tdim. Qani endi birovginasi miq etsa, aqalli yo'l bo'lsin, Ziyodilla chavandoz demadi. Shular ham odam bo'ldi-yu. Sfe. Endi tomosha ko'ylardan arazladim. Ko'r bo'lib ko'pkarni tomosha qilib o'tiraveringlar. Men uyga borib maza qilib yotaman, deya pichirladim. Qishloqqa olib boradigan yo'ldan yurdim. Yo'lni kesib o'tadigan ariq bo'yida oyoq ildim. Tarlon suvga talpindi. Suv ichirmadim. Shokirqulning tomidan chiqib turgan dastak uchiga bog'ladim. Ust boshlarimni qoqdim. Yuzlarimni yuvdim. Qo'sh hovuchlab, qo'sh hovuchlab suv ichdim. Entikib, entikib suvga termildim. Shunda ariq bo'yida suvga kulcha botirib yeb o'tirgan bolaga ko'zim tushdi. E'tibor berib qaradim. Ishtoni xol. Kimning uli bo'lasan, dedim. Otamning. Otang kim? Shokir xol. Ha. Oting nima? Karim. O'lma. Bu ishton xol-ku, Karimboy. Elam to'yda. Ha, o'zim kiyolmayman deng. Bizdan so'rasangiz, Karimboy, biz ko'pkardan qaytdik. Ha. Ko'pkarda adolat qolmadi, Karimboy. Bari oshna og'aynigarchilik bo'lib ketdi. Ko'pkari tamom bo'ldimi? Yo'q, hali bo'lyapti. Unda boring-da. Men sergak bo'ldim. Bolaga e'tibor berib qaradim. Bir nima deganday bo'ldingizmi, Karimboy? Suv ichib bo'ldingiz-ku? Ha, suv ichib bo'ldim, Karimboy. Endi
Nima qildingiz, Karimboy? Ko'pkariga boring. Bormasam degan edim, Karimboy. Bizga haq yo'q. Bormasangiz ado bo'ladi. Ko'p qo'ymadingiz, qo'ymadingizda, Karimboy. Borsam borayin. Sadqayi suqaningiz. Tarlonni yechib, tag'in otlandim. Karimboy, sizning so'zingizdan o'tolmay qaytyapman. Bo'lmasa qaytmas edim, dedim. Qaytishimda tomoshagoylarni qoralab yurdim. Tomoshagoylarga xomrayib-xomrayib qaradim. Senlar ham odam bo'lding-ku. Ana, haqiqiy odam Karimboy ekan, deya pichirladim. To'da chetiga borib turdim. Bakovul menga ajablanib qaradi. Bildim. Bakovul menga qarab-qarab qo'ydi. Keyin yonida turgan chavandozga bir nima dedi. Itga o'xshab o'zi ketib o'zi keldi. Bildim, shunday dedi. Boshqalar da shunday dedi. Endi men nima desam ekan? Karimboy qaytardi desam, qaysi Karimboy desalar-a? Shokirqulning ishtoni hol o'g'li deymanmi? Ha, yo'g'e. Surishtirib boryaptimi? Bordi-yu surishtirsalar, Karim muallim deyman. Samat chavandoz uzangi yo'ldoshimga aytdim. Barcha-barchaga eshittirib aytdim. Yo'lda Karimboy jilovni ushladi. Qaytingchi qayting deb qo'ymadi. Odamni yuzi issiqda. Yuzidan o'tolmadim. Otar adirda yoyilib o'tladi. To'dalagunimcha kech bo'ldi. Uyga qosh qorayganda keldim. Uchastka militsionerimiz bir parcha qog'oz tashlab ketibdi. Ayolimizga qayta-qayta tayinlabdi. Ertaga soat 10 da organda bo'lsin, debdi. Sherigimiznikiga borib uzrimni aytdim. Ertaga qo'yni sen boq, zarl ishim chiqib qoldi. Biror kun qaytararman, dedim. Sahar mardonda tarlon bilan shahar jo'nadim. Eshik oldida o'tirgan militsionerga qo'ynimdagi qog'ozni olib ko'rsatdim. Militsioner meni eshigi g'ilofli xonaga kiritib bordi. To'rda o'tirgan yigit o'rnidan turdi. "Keling, keling," dedi. Men bilan qo'l berib ko'rishdi. O'zini kapitan Ruziyev dedi. Kapitan katta baxmal pardani tushirib qo'ydi, ko'rsatdi. Men kapitan katta ko'rsatgan joyga o'tirdim. "Xo'sh, familiyangiz Qurbonov, a? Nega kechikib yuribsiz, aka? Soat 12 bo'ldi-yu," dedi kapitan katta. "Men sizga aytsam, kapitan katta Tarlonning oyog'iga qaradim. Xo'sh, Tarloningiz kim?" "Bizning otimizda, kapitan katta." "Xo'sh, hali otda keldingizmi? Shuncha texnika turib, a?" "Esachi, kapitan katta. Texnika bizga bo'lmaydi, kapitan katta. Benzin isini xush ko'rmayman, kapitan katta." "Xo'sh, banditlarni izlayapmiz, aka. Shubhali tiplarni jabrlanuvchiga yuzma-yuz qildik. Bular emas, dedi. Siz esa kelmadingiz. Endi boshqa kun chaqiramiz." Tarlon bilan qishloqqa qaytdim. MTRK audio kitoblar. Kechqurun televizorga qarab o'tirib edim, rixsiyib keldi. Bolishni buklab yon boshladi. Damini uzun oldi. "Radio O'zil orqali o'qigan dakladimni eshitdingizmi, o'rtoq Qurbonov?" dedi. "Yo'q. Qachon o'qidingiz?" "Ana xolos. Hozirgina o'qidim-ku. 20 minut 40 sekund. Men televizorga qarab qolibman. Nima deb o'qidingiz?" "Xalqaro ahvol xususida." "Ha. Olamdan nima gap ekan?" "Aha. Xalqaro ahvol chatoq, o'rtoq Qurbonov. Juda chatoq. Vaziyat tobora keskinlashib boryapti. NATO mamlakatlari Yevropada qanotli raketa joylashtiryapti. Salvadorda qonli jang bo'lyapti. Nikaraguada vaziyat tobora murakkablashyapti. Falastin xalqining ahvoli ayanchli. Aha, hammasiga AQSh imperialistlari aybdor, o'rtoq Qurbonov. Imperializm provokatsiya bilan shug'ullanyapti. Aha, masalan,
AQSh imperialistlari Polsha davlatida diversiya provokatsiya tashkil qildi. Xalqni mafkuraviy zaharladi. Aha. Gapning birovga deb tushunmadim. Televizorga qarab, ha-ha deb o'tirdim. 2 kun deganda uchastka militsionerimiz tag'in qog'oz olib keldi. Tarlon bilan azonda yo'l oldim. Bu safar tarlonni qichab haydadim. Vaqtida yetib keldim. Kapitan katta 4 ta bo'zbolani ro'baro qildi. "Yo'q, bular emas edi," dedim. "Ularning sochi uzun-uzun edi," dedim. Kapitan katta kuldi. "Xo'sh, eslay olmaysizmi, aka? Ularning yuzda biron jarohat izi yo'qmidi?" "Esachi, kapitan katta. Iziyam gapmi? Yaraning o'zi bor edi, kapitan katta." "Xo'sh, qanaqa jarohat?" "Ikkovining yuzidan qon oqdi. Beqasam choponlik kalla qilib edi-da." "Shuni ertaroq aytmaysizmi, aka? Ana bu boshqa gap. Keyin bir maydarog'ining ust boshi loy bo'ldi, kapitan katta." Kapitan katta yoza-yoza bosh chayqab kuldi. Nimaga kuldi, farosatim yetmadi. "Xo'sh, ayting-chi, aka, shu voqeani ko'rganlardan aqalli birontasini taniysizmi?" "Men sizga aytsam, kapitan katta, lof bo'lsa-da, yuzdan oshiq odam bor edi. Qaysi birini taniyman? Hatto, ikkita melisada bor edi." "Kim-kim? Melisa? Xo'sh, formadami?" "Esachi, kapitan katta, melisalar shunday burchakda o'tirib choy ichdi." "Xo'sh, ular shu voqeani ko'rdimi?" "Esachi, kapitan katta, barini ko'rib turdi, kapitan katta." "Xo'sh, xo'sh." Kapitan katta temir sandig'idan bir qalin qog'oz olib yoydi. Ichi to'la g'ich-g'ich surat bo'ldi. "Qarangchi, aka, shuning ichida siz ko'rgan melisalar bormi?" Suratlarga barmog'imni yugurtirib qaradim. Oxiri ko'rganlarimdan birovini tanidim. Peshonasiga barmog'imni nuqib turdim. "Hayla, anavi," dedim. Kapitan katta enkayib qarab bosh irg'adi. Suratlarni taxlab yana sandig'iga soldi. Tashqarilab qaytdi. "Xo'sh, siz aka, mana bu xonaga kirib turing. O'zim chaqiraman." Yon xonaga kirib o'tirdim. Xona eshiksiz bo'ldi. Kapitan katta baxmal pardani tushirib qo'ydi. O'zi o'z xonasida qoldi. Xiyoldan keyin kapitan katta oldiga birov kirib keldi. Kapitan katta undan so'radi. "Xo'sh, siz 24 yanvar yakshanba kuni soat 12:00 qayerda edingiz?" dedi. "Qaysi yanvar? Bu yilgi yanvarmi?" "Uchastkada edim," dedi kelgan odam. "Xo'sh, aniqroq ayting." "Vinzavod atrofini nazorat qilib yurgan edim." "Xo'sh, demak zavodda?" "Ha, zavodda." "Xo'sh, shu kuni choyxona oldida bo'lgan voqeadan xabaringiz bo'lmadimi?" "Qanaqa voqeadan?" "O'sha yerda bo'lgan to'polondan." "O'limdan xabarim bor, bundan xabarim yo'q." "Xo'sh, bu yoqqa bir qarang, Qurbonov aka." Kapitan katta oldiga qaytib chiqdim. Kelgan odam xuddi o'sha militsionerlarning birovi bo'ldi. U meni ko'rdi-yu, rangi oqarib jo'nadi. Kapitan katta meni ko'rsatib so'radi. "Shu odamni biron marta ko'rganmisiz?" Militsioner menga tikilib turdi-turdi-da, yelkasini qisdi. "Eslay olmayapman," dedi. Kulgim keldi. Balki tanir deya choyxonani eslatdim. Militsioner shipga qarab o'ylab-o'ylab ko'rsatkich barmog'ini chakkasiga nuqdi. "Eha, bo'ldi, bo'ldi. Endi esladim. O'sha yerdan uchastkamga o'tib ketayotgan edim. Ko'chada odamlar to'planib turgan ekan. Biron nima sotayotgan bo'lsa kerak deb o'yladim." "Ebe, ikkovimiz gapirishdik-ku, inim. Men sizga..." "Men bilan, ha? Bekorni aytibsiz. Tuhmat. Soqolingiz bor, og'zingizga qarab gapiring. Siz meni boshqa odamga adashtiryapsiz." Kapitan katta baxmal pardani tushirib qo'ydi. "Ana, bo'lmaganman deyapman-ku," dedi. Men yoqamni ushladim. "Yo tavba, yo tavba," dedim. "Xo'sh,
Yana biron kishini eslay olmaysizmi, aka? Esachi kapitan katta. Shu gaplarni choyxonachida ko'rdi. Choyxonachi? Yana? Keyin baliqpaz deb biladi. Xo'sh, choyxonachi, baliqpaz. Buguncha bo'ldi, aka. Qolganini boshqa kun gaplashamiz. Endigi qog'oz kelishida bormadim. Boisi dono momo bandalik qildi. Janozasiga bordim. Momoni o'rab chirmab, yig'lab-yig'lab qo'yib keldim. Uyda azali kayfiyatda yonboshlab yotib edim, rixsiyib kelib qoldi. "Ahay, choy qo'yinglar," dedim ayolimizga. "Kayfiyatingiz yo'q, o'rtoq Qurbonov," dedi rixsiyib. "Dono momoni qo'yib keldik," dedim. "Qayoqqa qo'yib keldingiz?" Shunda rixsiyib janozada bo'lmaganini bildim. "Dono momo olamdan o'tdi. Shuni aytayapman," dedim. "Aha, dafn qildik deng. Qo'yib keldik deganingizga biror nimani qo'yib kelibdimi?" debman. Yuzimni o'g'irib, ko'zlarimni yumdim. O'zimni bosolmadim. Tag'in o'ng bo'ldim. Ko'nglimga qay bir gaplar keldi. Gap kelganda gapirmasa, shu gap o'ldim deb ketadi. Shu bois umrimda birinchi marta Rixsiyevga oqsoqolchilik qilishga jur'at etdim. "Rixsiyev aka," dedim. "Siz o'qigan odamsiz. Olamdagi bor gapni bilasiz. Sizga o'rgatib bo'lmaydi. Hech qachon eldan qolmang, aka. Xususan ikki vaqt elning yonida bo'ling. Biri to'yida. Elning to'yini belingizni besh joyidan boylab xizmat qilib, o'ynab kulib, xush-xush vaqt o'tkazib bering. To'y ko'pniki. Ha. Yana biri azasida. Yig'lab, siqtab, elning qayg'usiga hamdard bo'ling. O'lim qayg'usini bir odam ko'tara olmaydi. Og'irlik qiladi. Shunda siz yonida bo'lib, qayg'usiga sherik bo'ling. Odam ana shu ikki vaqtda odamligini bildiradi." "Men unday momoni tanimayman. U kim?" "O'zimizday odam. Faqirgina bir momo edi. Qarigan chog'ida magazinda qorovul bo'ldi. Na qizi bor, na uli bor edi. Bechora xol momo edi. Yig'laydiganlarida bo'lmadi. O'zimiz momolab, xolamlab yig'lab jo'natdik. El ko'mdi." "Aha. Qulog'imga bir chalinganday bo'ldi. Maktabga darsga ketayotgan edim. Kimdir birov o'libdi dedi. E'tibor bermabman. Ana shuda, shu sabablida janozada odam taqchil bo'ldi. Ko'nglim yarim bo'lib qaytdim. Odamzodning qadri endi shu bo'ldimi dedim. Rixsiyev aka, bir kun kelib biz ham ketamiz. O'lim barimizning boshimizda bor savdo. Shunday kunda bir birovimizning kunimizga yaramasak, odam bo'lib nima qilib yuribmiz?" Rixsiyev gapimni og'zi bilan eshitdi. "Hammaning borishi shartmi, o'rtoq Qurbonov?" dedi. "Qarindosh urug'idan 4 kishi borsa bo'ldi-da. Tobutning 4 yog'ochidan ushlab ko'tarib boradi. 4 kishidan ortig'i ortiqlik qiladi. Aha, xo'p. 6 kishi ham bo'lsin. Ikkitasi go'r qazib turadi." "Rixsiyev aka, odam it bo'lsa ekan, oyog'idan sudrab olib borib, chuqurga tashlab kela bersa. Odam o'z nomi o'zi bilan. Odam. Odamdan ulug' jonzot bormi?" Rixsiyev gapimni og'zi bilan eshitdi. "Ha, endi bir kampir ekanda, bor yo'g'i qorovul," dedi. "Xalqaro ahamiyatga, aqalli mahalliy ahamiyatga molik shaxs bo'lsa ekan, bilagimizga qora lenta taqib faxriy qorovullikda tursak, motam tutsak, nutq so'zlasak." "Rixsiyev aka, odamning katta kichigi bo'lmaydi. Bariyam odam. Bir odam yaxshimi, yomonmi, bir umr yashadi. Qo'lidan kelgancha tirikchilik qilib, o'zini odam sanab yurdi. Biz bilan betma-bet bo'ldi.
yelkama yelka bo'ldi. Davrma davr bo'ldi. Endi qaytmas bo'lib ketyapti. Odam qaytmas bo'lib ketayotganda bormagan odam odammi? Rixsiyev gapimni og'zi bilan eshitdi. Kampirlarning o'limi mahalliy gap, o'rtoq Qurbonov dedi. E'tiborga molik emas. Ana, xalqaro arenada qanchadan qancha tragediyalar sodir bo'lmoqda. Eron shohi Pahlaviy yashirin buyruq berib, bir kinoteatrni yoqib yuboribdi. Ichida 500 inson bor ekan. Aha, tragediya deb buni aytadi. Dahshat. Men Eron xalqiga chuqur ta'ziya bildiraman. Men xalqaro ahvoldan tashvishdaman, o'rtoq Qurbonov, qattiq tashvishdaman. Xalqaro vaziyat kun sayin keskinlashib bormoqda. MTRK audio kitoblar. Ot kishnagan oqshom. Tog'ay Murod.